Uyingiz remontiga aboydan ko'ra tezroq, sifatliroq hamda chiroyli ko'rinadigan narsa bor desam, video qiziqmi? Oxirigacha kuzatib boringlar. Gap samaklaykalar haqida. Men sizlarga hozir samaklayka haqida ma'lumot berib o'taman. Aboy qilayotganingizda aboy olishingiz kerak, aboyni kley olishingiz kerak. Undan ko'ra samaklaykamizda bitta ko'ringlar mana. Samakalaykamiz o'zi tayyor bo'ladi. Buni yopishtirish qiyin emas. Tayyor o'zida kleyish narsa bo'ladi. Mana shuni ochsanglar, mana bemalol mana yopishadi. Kley juda ham mustahkam. Bunisiga sifatiga javob beramiz. Nima uchun? Aboydan ko'ra samaklayka arzon chiqadi olmayman sizlarga. Chunki bitta xonanglarga, bitta aboy, bitta xonanglarga samaklayka qilib ko'rsanglar, farqini sezasizlar. Hamda samaklaykani bemalol hammomlarga ishlatsanglar ham bo'ladi. Aboyni lekin ishlata olmaysizlar. Samaklaykamiz ana hammomlarga, oshxonaga, har qanday chiroyli chiqadigan joylarga bemalol ishlatsanglar, go'zal narsa qilib chiqarib beradi. Ulgurji savdogarlar yoki uyini remont qilmoqchi bo'lganlar, bemalol bizga aloqaga chiqinglar. Bizda 100 xildan oshuv teksturasi mavjud. Ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilinglar yoki sayt orqali aloqaga chiqinglar.